Tayyor, arzon Spark. Aziz yurtdoshlar, kuzatamiz, videoni o'chirib beramiz. Mashinamiz 2011 yil. Mashinamiz endi обзорkalar o'zgargan. 4 dona bo'sh balonlar tashalgan. Mashinamizda чехол, полик, rul, mes rullar, monitorlar qo'yilgan, barlar qo'yilgan mashinamiz. Mashinamiz tayyor. Расход etmaysizlar. Mashinamizni kuzovda chiziq yo'q. Mashinamizda metano bor. Bahosi 60 million. Desangizlar, ustunda 1 so'm yarim so'm qaytib beramiz. Mashinamizni kreditga chiqaraman desangizlar, 25 million pul berasizlar, oldindan 2200 da 3 yil kreditga chiqarib beramiz. Mashinamizni состояние si четкий. Arka farlar ham o'zgargan. Mashinamiz holati ideal. Kimga shunday mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, Bag'at avtosavdoni ikkinchi filialida.